Assalomu alaykum, hurmatli aziz muxlislarim. Psixologik parhez yoki men osishni xohlayman kitobi asosida video treningimizning 2-soni va 14-sabog'iga bugun qadam qo'yamiz. Aziz suhbatdosh. Shuncha vaqt muddat sizni psixologiyangiz, miyangizni ishlash, fikrlash jarayoni haqida gaplashdik. Shuncha muddat osish uchun qadam qo'ymadik deyishingiz mumkin. Ammo har bitta o'zgargan fikrlaringiz tanangizni qatti rasolik uchun qo'yilgan qadamlar edi. Bugun esa to'g'ridan-to'g'ri mashqlarga o'tamiz. Ya'ni ko'p ovqat yemaslik uchun, parhez tuta olish uchun va bularni hammasida cheklov, azoblanish psixologiyasi emas, shu narsalarga yoqimli fikrlash bilan yetishni o'rganamiz. Albatta, buning ichida aerobika, 4 kilometrdan 8 kilometrgacha yurish mashqlari, bir necha marta tanangizni ertalabki chiniqtirish badan tarbiya, kechqurungi chiniqtirish badan tarbiya, dush qabul qilish kabi fiziologik metodlarni ham qo'llashingiz mumkin. Albatta qo'llayotgandirsiz ham. Ammo fikrlash jarayonini o'zgartirish. Fikrlardagi tana sihat va rasolikni paydo qilishga maxsus mashqlar bor. Shu mashqlardan boshlab bugun o'rganamiz. Men loyiqman mashqi. Qadrli suhbatdosh. Sizning xayolingizda bir kino bor. Uning rejissyori sizsiz. Har bir niyatingiz kinoni bir qismiga aylanadi. Farzandingiz bilan inson ichida yashayotgan halovatni, turmush o'rtog'ingiz bilan mana shu insonlar muloqotida yashayotgan halovatni his qiling. Endi o'zingizni, ichki dunyoingizni his qiling. Ichki dunyoingizni ichida sizga yana-yana deydigan ochofat mahluq bormikan? Ana shu mahluqning, ochofatning aytganiga bo'ysunish semizlikka duchor bo'lish deb hisoblang. Bu mahluqning gapiga kirmang. Sizni hali to'ymaganligingizni, yana yeb qolishni yolvorib so'rasa ham, uni gapiga bo'ysunmang. Nafaqat bo'ysunmang, nafaqat eshitmang. Ana shu ochko'z mahluqni ichingizdan chiqarib yuboring go'yo. Tanangizni his qiling. Ochofat mahluqni ovqat so'rayotganligini his qiling. Ana shu ochofat qaltirab qoladigan, titraydigan, ber, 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 yana yegin, ko'proq so'ra, shirin bu, deydigan ochofatni ichingizdan chiqarib tashlang. Ezgu niyat bilan. Momolaringiz o'rgatgan to'kin niyat, to'kis niyat qilgan niyatlar bilan chiqarib tashlang. Momolaringiz o'rgatgan duolar bilan chiqarib tashlang. Miyangizni his qiling, fikrlaringizni his qiling. Uning ichidagi tumanni, tutunni, to'ymayotgan, ko'rmayotgan, to'yganini ko'rolmayotgan tutunni, tumanni his qiling. Ana shu tutunni va tumanni tanangizdan chiqib ketayotganligini tasavvur qiling. Va siz ko'rmayotgan paytda tuman ko'zingizni qorong'i qilgan, tutun burningizni achitib nima qilayotganingizni bilmay qoldirayotgan ochofatni chiqarib tashlaganingizda ko'zingiz ochilganligini, qattiqomati raso siz
paydo bo'lganligingizni his qiling. Ichingizga po'lat iroda kirganligini. Oldingizga qo'ygan maqsadingiz. Ming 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 dona ana shu qopchalardan yo'q zarralardan qutulayotganligingizni his qiling. Miyezdagi kinoni tasavvur qiling. Kino sizni xursandchiligingiz, to'yingiz, o'zingizni azobdan yog'lar ko'milgan uyundilar orasidan yorib chiqqaningizni his qiling. Albatta, bilasiz. Harakat me'yorda ovqat yeyish yo'q deb ayta olish. Ortig'ini yemayman deya olish. Har safar tanangiz ovqat so'raganda bosh og'riydi. Shu payt nima qilish kerak? Shu paytda bitta ortiqcha harakat sizni boshingizdan og'rini to'xtatadi. Chunki yog' erib kerakli glukozani tanaga miyaga yetkazib bera boshlaydi. Qo'rqmang. Siz yengasiz, siz loyiqsiz. Maxluq ochofat, ochko'z yiroqlashdi, tasavvur qiling. Va siz ezgu niyatlar bilan, chiroyli tana bilan, yoshlik bilan birga qoldingiz. Bu sizsiz. Eplolasiz. Thank you.